Shayxontohur tumani 157-maktabning 2 B sinf o'quvchisi Abdug'aniyeva Iymona a'lo o'qishlari hamda namunali xulqi uchun taqdirlanadi. Молодец, tabriklaymiz. Har doim a'lo baholarda o'qib yurishingni tilab qolamiz. Молодец. Eng a'lochi o'quvchilarimizdan, a'lochi o'quvchilarimdan o'tir, qizim. Keyin hammamiz birga rasmga tushamiz, xo'p? Toshkent shahar Shayxontohur tumani 157-maktabning 2 B sinf o'quvchisi Baxtiyor Bilolbek a'lo o'qishlari va hamda namunali xulqi uchun maqtov yorlig'i bilan tabriklaymiz. Xuddi shuningdek a'lo o'qishlari va namunali xulqi uchun hozir faqat birinchi beshliklarga beryapman. Toshkent shahar Shayxontohur tumani 157-maktabning 2 B sinf o'quvchisi Arifjonov Umarbek. A'lochi o'quvchilarimdan tabriklaymiz. Har doim 4-sinfgacha, 11-sinfgacha faqat a'lo baholarda o'qib yuramiz, xo'pmi? Barakalla. Hozir hammamiz birga rasm tushamiz. Toshkent shahar Shayxontohur tumani 157-maktabning 2 B sinf o'quvchisi Alimov Jasur a'lo o'qishlari hamda namunali xulqi uchun taqdirlanadi. Qo'llab-quvvatlasizlar. Keyin hammanglardan so'raman. Toshkent shahar Shayxontohur tumani 157-maktabning 2 B sinf o'quvchisi Murodov Shoislom a'lo o'qishlari hamda namunali xulqi uchun taqdirlanadi. Sizlar hamma fandan 5 baholi o'quvchilarimiz. Toshkent shahar Shayxontohur tumani 157-maktabning 2 B sinf o'quvchisi Turayeva Soliha a'lo o'qishlari hamda namunali xulqi uchun aqlli qizim, a'lochi qizim, barakalla. Mana. Toshkent shahar Shayxontohur tumani 157-maktabning 2 B sinf o'quvchisi Umarova Mubinaxon a'lo o'qishlari hamda namunali xulqi uchun taqdirlanadi. Tabriklaymiz. Toshkent shahar Shayxontohur tumani 157-maktabning 2 B sinf o'quvchisi Hojiakbarov Abdulloh a'lo o'qishlari hamda namunali xulqi hamma fanlardan 5 fan bu o'quvchilarning chorak baholari. Barakalla. Toshkent shahar Shayxontohur tumani 2 B sinf o'quvchisi Fozilova Mubina a'lo o'qishlari hamda namunali xulqi uchun taqdirlanadi. Tabriklaymiz, Mubinaxon. Keyingi yillarda ham bundan ham zo'r o'qib kelamiz, xo'pmi? Yuzimni yerga qaratmay, gramotali olib yuramiz har doim. Toshkent shahar Shayxontohur tumani 157-maktabning 2 B sinf o'quvchisi G'ulomov Mustafo a'lo o'qishlari hamda namunali xulqi uchun tabriklaymiz, Mustafo. Har doim a'lo baholarga o'qib yuramiz.